Muhtaram muxlislar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana o'zining eng kerakli va kutilmagan ma'lumotlariyla siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan tushunganingizdek, qiyomat kuni bilan bog'liq yozma faktli manbalarga asoslangan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Rolik avvalida qadirdonlar aytiladigan ma'lumotlarimizni manbasini eslatib o'tishni lozim topdik va ular 2018-yilda Toshkentda nashr qilingan Muhammad Salamat Jabar muallifligidagi Qiyomat alomatlari kitobidan olindi. Demak, boshladik. Insoniyat tarixi aslini olganda shunday jumboqlarga to'laki, uni mana inson o'z tarixini o'z qo'li bilan yozib boshlaganiga taxminan 25 asrdan oshgan bo'lsa ham, hali hech kim to'liq yechganicha yo'q. Bu jumboqni insoniyat to'liq yecha olmasa ham kerak. Odam hayotini muqaddimasi bo'lgani kabi, xotimasi ham bor. Buni aytmasak ham yaxshi bilasiz. Shu kunga qadar bizdan oldin yashab o'tgan yerdagi ajdodlarimiz yozib qoldirgan tarixiy qaydlarga yuzlanadigan bo'lsak, shunga ishonch hosil qilish mumkinki, odamzodga bir narsa hech ham tinchlik bermay kelgan. U ham bo'lsa, qiyomat kuni yoki oxir zamon. Xo'sh, oxir zamon yoki qiyomat qoyimni qanday tushunish mumkin? Hali nomini eslatganimiz Muhammad Salamat Jabarning Qiyomat alomatlari asarida yozilishiga ko'ra, qiyomat qoyim deganda odamlar ikki xil ma'nodagi gapni tushunish kerak. Birinchisi bu, har bir insonning o'z qiyomati bor. Bu albatta uning o'limidir. Ya'ni insonning o'limi uning uchun qiyomat sanaladi. Ikkinchi ma'no esa oldingisidan biroz yirikroq ko'lamda tushuniladi. Ulkan qiyomat, dunyo hayotining butunlay oxiri va oxirat olamiga safar. U kunda, aniqrog'i ikkinchi ma'nodagi qiyomat kunida yerdagi har bir tirik jon amaliga yarasha jazo va mukofot olg'usidir. Hozir biz misol sifatida keltiradigan hadis qiyomatning birinchi ma'nosiga tegishli bo'ladi. Diqqat bilan eshiting. Sahroyi arablar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelishsa, u zotdan qiyomat haqida so'rashardi. Payg'ambar alayhissalom ularning eng yoshi kichkinasiga qarab aytar edilar. Agar mana bu o'lmasa, hatto unga qarilik yetmasdan turib, ustingizga qiyomat keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga qiyomat qoyimni o'ylamasdan, o'zlarining qiyomatlari, ya'ni o'limlari g'amini yemoqlari lozimligini aytganlar. Kim o'lsa, demak uning qiyomati qoyim bo'ladi. Marhum uchun qabr jannat bog'laridan bir bog'ga yoki jahannam gulxanlaridan bir chohga aylanadi. Inson eng avvalo yaqin kunlarda boshiga tushadigan narsalarga tayyorlanmog'i lozim. U qiyomat qoyim qachon bo'ladi deb boshini og'ritib yurishning o'rniga yaxshi amallarni ko'paytirsin, niyatini xolis qilsin va mana shu tariqa o'z qiyomat o'limiga hozirlik ko'rsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan qiyomat qoyim qachon bo'ladi deb so'rashdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biroz jim turdilar-da, yonlarida Yamandagi As-Shan va qabilasidan bo'lgan bolaga qarab dedilar: "Agar manavi bola umr ko'rsa, unga qarilik yetmasdan turib qiyomat qoyim bo'ladi." Anas roziyallohu anhu aytadi: "O'sha kunlar haligi bola men bilan tengkur edi." Yuqorida aytilgan hadislarning barchasidan tushunganingizdek, qiyomat so'zi birinchi ma'noga ko'ra ishlatilgan, ya'ni har insonning o'zi uchun atalgan qiyomat kuniga nisbatan aytilgan. Ulkan qiyomat esa, ya'ni butun olam hayotining tugallanishi haqida juda ko'p rivoyat qilingan.
Men qiyomatning juda yaqin qolganini ta'kidlamoqchiman. Hattoki qo'rqamanki, nabiralarimiz qiyomat qoyimni ko'rmasalar edi. Alloh taolo bizni ham zurriyodimizni ham bu kunni ko'rishdan asrasin. Chunki u kun faqat Alloh g'azabiga va la'natiga duchor bo'lgan kimsalar ustiga keladi va ular orasida la ilaha illalloh kalimasini aytuvchi biron tirik jon qolmaydi. Alloh asrasin. Endi yana qiyomatni yaqin qolganini bildiruvchi hadislarga hamda voqeiy misollarga o'tamiz. Qiyomatning aniq vaqti yolg'iz Allohgagina ma'lumdir. Mustavrid bin Shaddoddan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Men qiyomat soati nafasida yuborildim. Manavi barmog'im bunisidan o'zganidek undan o'zdim." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'shanda ko'rsatkich va o'rta barmoqlarga ishora qildilar. Ibn Hajar ushbu hadisdagi nafas kalimasini yaqinlik ma'nosida ishlatgan. Ibn Asr nihoyada yozadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men qiyomat soati nafasida yuborildim dedilar. Ya'ni men qiyomat qoyim vaqti yetilib qolgan paytda yuborildim. Faqat Alloh taolo uni biroz keyinga surdi va meni mana shu nafasda yubordi. Bu yerda nafas kalimasi yaqinlik, yaqin qolgan vaqt ma'nosida qo'llangan. Ba'zilar aytadiki, Alloh taolo qiyomatga ham xuddi inson nafas kabi nafas ato etgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytmoqchilarki, men qiyomatga yaqin bir paytda yuborildim. Xuddi yaqinda turgan kishining nafasi sezilganidek, uning nafasini his qildim. Olimlar ushbu masalada, ya'ni oxir zamon masalasida turlicha fikr yuritadilar. Haq din ta'limotini olmagan ba'zi kimsalar, odam va uning zurriyotini agar ularga ishonadigan bo'lsak, hech narsaga aqli yetmaydigan nodon, gapira olmaydigan soqov, parvardigorlarini tanimaydigan kofir u johil qilib tasvirlaydilar. Ular bilgan din tarixi ham, insoniyat tarixi ham shunday deydi. Bunday olimlarning fikriga ko'ra nima emish? Son so'zlashni keyinchalik qush va hayvonlarga qarab o'rgangan ilk ajdodlar. Ularning fikricha to olov tasodifan kashf etilmagunga qadar go'shtni xomligicha yeganlar. Tabiat kuchlaridan qo'rqqanlari uchun undan saqlanmoq maqsadida turlicha narsalarga sig'inganlar. So'ng esa hayot kechirish darajalari asta-sekin rivojlanib borgan va taxminan bundan 6000 yillar muqaddam tasodifan temir madallar kashf qilingan. To o'shangacha, ya'ni kam deganda 40000 yil, agar ular million yil deyishmasa, odamlar jaholatda, zulmatda kun kechirgan. Tosh qurollar yordamida kun ko'rib, g'orlarda yashagan. Bu iymon ne'matidan benasib qolgan kimsalar taxminan o'sha haq din ta'limotini olmagan olimlarning farazlari mahsulidir. Biroq Allohga va oxirat kuniga ishongan mu'minlar bu borada umuman boshqacha e'tiqod qiladilar. Ular odam alayhissalomni nabiy ekaniga, Alloh taoloni ungacha barcha narsalar ismini o'rgatganiga va hayot uchun zaruriy bilimlarni bildirganidan so'nggina otamizni yerga tushirganiga ishonadilar. Hech kim hech qachon qiyomatning qachon va qaysi soatda bo'lishini aniq aytib berish u yoqda tursin, hatto taxmin ham qilolmaydi. Sababi odamzod bu fan tomonidan aniq isbotlangan fakt bir daqiqa emas, bir soniyadan so'ng o'z taqdirini qanday bo'lishini bilmaydi. Shunday ekan, falonchi bashoratchi falon yili oxir zamon bo'ladi degan ekan deb Gitler tog'aning bunkeridan ham qalin bunker qurib, uning ichiga kirib yashashning hojati yo'q. Olaman desa, osmonga chiqsang oyog'ingdan, yerga kirsang quloqingdan ham tortib oladi. Umid qilamizki, mavzuni siz uchun aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling, siz bilmagan, biroq bilishni istagan eng kerakli ma'lumotlar hamisha oldingizda.